Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqbozlari, ot muxlislari. Bugungi sana 9-chi oktyabr haftaning dushanba kuni otlar makoniga keldik. Toshkent viloyati Qibray tumani 10 qo'rg'onda joylashgan Erkin akaning oti. Sho'romol bozoridan ot bozor bo'ladigan kun. Haftaning dushanba kuni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz, hoji? Yuringiz qani, jonlar. Do'stim, buni zot qanaqa? Qorabayir bilan Saman chatishgan. Qorabayir bilan Saman. Yoshi nechida? Ha? Yoshi? 7 yosh. 7 yosh. 7 yosh-a? Nechmi so'rayapsizlar? Na, 4 yarim. 4 yarim. 4 yarim kami bor. 4 yarim kami bor. Bozor qancha qildi, do'stim? Endi. Endi? Bu in balaligi? Bro 75 lari. Bro 75. Bro 80. Kuradani ham ko'ringlar. Yurishsiz, yurmaydimi? Yo'q, cho'chiyapti. Cho'ch. Mana. 4 yarim ming kami bor. Yoshi 7 yashar. Bo'yin balaligi 1.75 ekan. Endi menga noma'lum. Nechi nomer qo'yamiz, do'stim? Ha? Nomeringiz. 97-li. 97-li? 761. 761. 0664. 0664. Raqamiga qo'ng'iroq qilib bog'lanishni umid qilaman. Ot kechib qo'ydi. Ochdingmi? Tuya oldim. Qani? Bo'l, olamiz qas. Hali pulini yubordim. Sotoldim. Sotoldingmi? Sotasizlar buni? Hali bilmadim, men beraman. Yetasizlar? Kameraga yetkazaman. Bo'l. Hozir olamiz. Ana, nima edi? Ana kamera bo'ladi. Mana-da, mana qolganligi. Shunaqa videoga olay. Ha, TikTok ya? Olamiz hozir. Kechmi so'rayapsizlar, xusi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismini so'rayman, cho'sh. Kami bor. 30 milliondan kami bor. Assalomu alaykum. Yoshi nechida bu do'stim? 3 yashar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchansiz, bo'tmishlaringiz? Son balaligi nechi? Balaligi? 62. Zot qanaqa? Qirg'izi? Nechi nomer qo'yamiz, do'stim? 99. 99li 856 59 30. Husanboy, hardan? Ochaylik. Yoshi 3 yoshda. Mana. Sizdami bu qora? Hech bil. 3 mingdan. Zot qanaqa buni? Qorabayir. Yoshi nechida? Yoshi 6 yashar, Qorabayir. Yega, tepishim o'jalo ot, xitot bor, xusa. Bo'yin balaligi nechi? 165 plus. Nechi nomer qo'yamiz? Doksan to'qqizlik 860
48 rakamiga qo'ng'iroq qilsangiz, men qora olaman. Mana mashallah. Qorat egasiga ulanasizlar. 4 tasi. Boqma. Biya ham bor, toy ham bor. 4 tasi bir joyga 36 million bo'libdi mana. Tushi turishi, yo taroziga nech pul? Turishi, turishi 36 million. O'z go'sht narxi nech bo'lyapti? Ot go'sht narxi? 62 000 so'yapti. O'zingiz baho beringlar, 36 million 4 tasi. Mana navbatdagi. Zot qanaqa buni? Qoralay. Qoralay, chashgan. Mana navbatdagi otimiz reklamaga, xudo xolisi. Nech pul so'rayapsiz, do'stim? 6000 kam. 6000 dollar, ha? Yoshi nech yashar? 8. 8 yashar. Voy mashalloh. Ko'kragini qaranglar. Kudasi nechchi? 180 bormi? Men 178 man. Ha, shunaqa atrofida. Chiqadi? Mana hurmatli obunachilar. Bo'yini balaligi 180. Yoshi 7 yashar edi. 8. 8 yosh. Narxi 6000 dollar kami bor. Bozor qilmadi? Yo'q. Asadda yopishmadim bozor. Mana hurmatli obunachilar. Nechchi nomer qo'yamiz, do'stim? 90'lı 486 24 23 90'lı 180 486 486 24 23 24 23 ha? Aloqaga chiqarasizlar o'rtoqlar. Alo. Mehmonlarimiz ketdilar. Mana shu otni xudo xolisi yerzatga qilishdi. Toshkent akalarimizga tirchilik olishdi. Hozir o'zlari bilan obzor qilamiz. Buxorodan kelgan-a bu? G'ijduvon. G'ijduvon. Necha yoshar? 6 yosh. 6 yosh. Bo'yini balaligi necha aka? 173. 173. Bu mana shuni soldingizmi sizlar joylashtirdi? Uloqami? Ulog'i bor. Ulog'i bor-a. Allah razı olsun. Mana. Hazır da kolesi. Nömeri koyamız. Satıladı o. Narkı bilan çıkaramız. Bitti yürü kızı. Şu canı o. Çıraylı ligini görüyle bana. Fakat zorlardan çıkaramız. O ki bunu zatı ne miyik ya? Korabayır bunu zor. Korabayır he? Hı. Kaç zoru olsun? 60 milyon mu? 60 milyon kamı barayla. Orqalari ham puchamas. Yoshi necha yashar? Yoshi 2 dan 3 ga o'tyapti. 2 dan 3 ga o'tyapti. Yoshi 2 dan 3 ga o'tayotgan ekan. 60 million kami bor. Bo'yini balandligi qanaqa? Nechida bo'ylaysiz bo'yini balandligini? Bo'yi balandligi 1.60 dan baland. 1.60 dan baland ekan bo'yini balandligi. Mana. Bozor qancha so'm qildi? Qancha qildi bozor? Nimadi? Narxini. Bozor hali qilmadim. Narxini qilmadi? Bozor narxlami? Nechi nomeringizni qo'yamiz, chi? Nomer. Nomer? Ha, telefon raqam. Nomerim 759-80-81. Kodini ayting. Kodi 97-lik. 97-lik 759 83 83 81. Qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Toylarni bir ko'ringlar, birinchi. Aka bularning yoshlari nechida toylar? Bunisi 2 yashar, bunisi 1.5. Bu 1.5, bu 2 yash. O'ng qo'ldagi 2 yashar. O'rtoqlar. Mana bunisi 1.5 yosh. Qancha so'rayapsiz bularga? 30 milliondan. 30 milliondan-a? Jupiga 60 kami bor. Kami bor. Bozor nima qildi aka? Bunisini 21 mingga 19.
19 ge narigisi 21 ekan. Chorva qavs. Men ham gapirsam bo'ladimi? Bo'ladi, gapir. Xayrli aka. 30 milliondan so'rayapti. Qaysi otdi bolalar ular? Qora otdi bolasi. Yo, poni. Poni ketdi, jolli jiron. Yo. 1.5 yoshga 2 yashar 19 millionga 21 million qilishdi. 60 ta xayri bor lekin. O'tamiz, o'tib beramiz. Nechi nomer qo'yamiz, shep? 97 lik. 97 lik. 404. 404. 91-23. 91-23. Toyshqozlar. Ketdi mana navbatdagi otimiz. Otishqozlari qo'ng'iroq qilib, qarsilatib, layklarni bosib qo'yasizlar. Tursin deb. Xato holat sizlar uchun maxsus bir video. Xato va kamchilik joylar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Chunki BAE parvardigor xom sut engan bandamiz. Ketdi mana jonivor. Nechi yoshar? 5 yoshar. 5 yoshar. Ulog'i bormi yo'qmi? Bu endi o'rgatiladi-da. Aha. Zoti nima buni? Zoti Svesta. Chachkan? Chachkan. Rossiyski chachkan. Rossiyski bilan chachkan ekan. Bo'yini balandligi necha ekan? 1.70 dan balandi. Bo'yini balandligi 1.70 dan baland ekan. Mashalloh, ana. Razoratlarni ko'ringlar o'zingizlar. Narxini qancha so'rayapsiz? Narxini 4000 dollar so'rayapsiz. 4000 dollar. Kami bor? Ha, kami bor. Bozor necha kun qolgan? Yo, hali bozor ichida narx qilishmadi, endi kirib keldik bozorga. Yoshi 5 yashar, narx 4000 dollar kami bor. Rossiyski bilan chatishgan ekan. Yo, bozor. Nechi nomer qo'yamiz? 97 lik. 97 lik. 404. 404. 91-23. 91-23 ekan. Mashalloh. Aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Ot bozori kelib video obzor qilamiz. Hurmatli obunachilar, mamlaka qimmat qimmat otlarni minish uchun Hasanboyda Sherstegan boshligida bitta kompleks ochilgan. Oilaviy kelib, maza qilib otlarni minishingiz mumkin. Zo'r, juda qimmat otlar. Yovvosh mana. Qaysi bir mana bunaqa ot minaman desanglar, mana. Qancha berasiz? Ayting. Tashlamasang, ayting. Mana. Az yani sahnaga chiqamiz. Iminnoy ko'rsataman sizlar uchun. Mana bunaqa otlarni o'rtoqlar. Gulshod. Minaman desanglar, prokatlar ochilgan Hasanboyda, Toshkent viloyati, Toshkent tumani Hasanboy blok postining oldida ot kompleks ochilgan yangi zdaniya. Oilaga kelib, maza qilib ot minishingiz mumkin. Endi qiziqadi-yu. Taqvodor insonlar oilaga kelib dam olib ketishingiz ham mumkin otlar minib. Shunaqa otlarni boshligida Sherstega ham ochdilar. Telefon raqamda 94-668-11-14. Qimmat ot minaman degan aka-ukalarimizga tavsiya qilamiz. Kelinglar, yosh. Otlarimiz bor, toylarimiz bor. Yovvosh. Xohlasa hamani taklif qilamiz. E'lon berib ketish mana vazifam edi. Bir chum ado etdim degan umiddamiz. Yana ot bozoriga qaytdi. Zo'rini olamiz mana. Ona bola ekan mana. Salom, shep, qalaysizmi? Nech ming so'rayapsiz bunga? 5000. Musammon, 5000, aka. 5000? Mana. Bola erkak ekan-a? Erkak bola. Mashalloh. Bolasi ham, onasi ham mindiradi. Ona bo'g'oz. Ona bo'g'ozmi yana? 4 oylik. Necha oylik? 4 oylik bo'g'oz. 4 oylik bo'g'oz. Bola hali ham emadi-a? Bola emadi. Yoshi nechida onasini? 7 yashar. Onasi 7 yashar ekan. Mana toyga ko'ringlar. Ayt jonim. Ma. Bu nima? Nima qo'shdi? Qora bayir. Qora bayirdan-a? Ke. Ma, Boris. Yoshi 7 yashar. Narx qancha narx? 5000. 5000 a? Bozor qancha qildi shep? Bozor 3000 qo'yibdi hozir. Bozor 3000 qo'yibdi-a? Salom. Ona bola.
Neçi nömerinizi koyalımız? 97'liyim koyayım. 97'li 7'li 737 737 0100 0100 Mana hurmatli obunachilar. Bo'yini metrlab o'lchaysizlar. 183 bo'yini balaligi. Zot qanaqa buni? Arlovskiy bilan Polsha chatishgan o'rtoqlar. Bitta aylantiring. Nuqtani aylantiring o'rtoq. Chunki tinib ko'rmayapti, ko'rasizmi? Yoshi 2 yarim yosh. Mana mashalloh. Narxida, narxi qizim. Telefon nomeri. Hurmatli obunachilar, 94347-0222 raqamiga aloqa qilsangizlar, narxi bilan xudo xolasa metrlab o'lchab olar ekansizlar bo'yini balalik. O'lchanga 183 bo'yini balalik. Polsha bilan Arlovskiy chatishgan. Bozorda otni yomoni bo'lmaydi, hurmatli obunachilar. Toylarning dahshatlari kelgan. Qirg'izdan. Qirg'izdan zo'r kelgan. Yoshi necha yosh? Yoshi 1 yoshdan o'tdi. Bo'yi gideti 150 plus. Plus ha? Ha. Toza qora bayir, qon toza. Narxi nech bo'l aka? Narxi 25 million so'rayapmiz. So'mda 25 million kami bor. 1000 dollar bo'ladi. Mana 25 million kami bor, hurmatli obunachilar. Qiziqqanlar uchun necha nomer qo'yamiz? 99-lik. 99-lik 077 87 57. Mana hurmatli obunachilar shu nomerga qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Lekin ot toy juda ham sifatli, mana qarang. Bo'yiga chiqadigan emas bu. Bu u yoqdan olganman, yo'l kirasi arzon tushsin deb ot burishlarga olib keltirganman. Mashin cho'roqga keladi, shu yerdan olasiz degan. Endi olib olib ketyapman buni. Ha, optim otlanchilar buni ham qo'shib olganingizda. Alloh razı olsin. Ha. Shunga uyga olib ketilyapti bu bozorga olib chiqib sotiladigan odamlar. Mana hurmatli obunachilar, xudo xolasi inshaalloh ozo odamga buyursa, tarbiyalasangiz zo'r bo'ladi. Orqalari ham qarang. Voy! Mashalloh, ana. O'rgatsa bo'ladi. Okasi bor edi, uni qo'qonliklarga 8 mingga berishmadi. Yo'q, na okasi na? Okasi ham. Bitta oldingi okasi. Bundan oldingi tug'ilgan okasi 8 ming dollarga qo'qonliklarga berilmadi. Bizga bizga savdo qilayotganda savdo qilishdi-da. Ko'kraklarini ko'ring, ko'kraklarini. Mana hurmatli obunachilar, to'ylar ketdan ketyapmiz hozir, qani. Tog'a toylar nech million so'da bo'ldi? Nech million so'rayapsizmi o'zi bu toylarga? Narxini bilsak bo'ladimi amaki? Qaytdi. Nech million? 10 million, 12 million bormi dada? 8 million. 8 milliondan ekan. Nomer qo'ymaymizmi? Bo'ldi aka. Sotib olinglar. Shuncha toy mana otlarimiz qaytdi o'rtoqlar. Salom. Salom. 8 milliondan qaytdi deb mana chiqaramiz. Salom. 8 dan qaytdi shular. Qayt. Nomer berishmadi. Otish qozlari uchun mana asobiy video. 8 milliondan. Mana hurmatli obunachilar. Qo'shimiz zo'ridan. Polshadan kelgan. Bo'g'oza biya. Necha oy aka? Bahorda qochgan. Bahorda qochgan ekan. Narxi 8 ming dollar. Kami bor. Bozor necha pul qildi aka? Bozor 6 ming bo'ldi. Geldi.
Boyun balaligi nechi buni? Bu yani? 180. 180 ha? Oshna so'ray, pastay. Bu nechi chiqor? İkinci qor. İkinci qor anaga. Eti nömeriniz şeydi? 93'lik. 93'lik? 298. 298. 0222. 0222. Hürmetli abunasıydı. Akadar geliyor, Rizak'ta. Karabay. Polşa mı? Polşa. Boyunu balandılığı ne için dedi? Bu bir... 184 plus. 180 torağa. Narxi nechmi so'raysiz? Narxi 18 ming. Dollarda 18 ming. Yoshi 4 yosh. Uloq 14 ming. Endi? Uloq 14 ming. Keyin boshqalar. Kichkina kichkinalariga o'tganingda qo'ydingiz. 18 ming dollar, yoshi 4 yosh. Bo'yini balandligi 180 torakan. Polsha. Mana qapas. Necha yosh ekan mashin? 4 yosh. Neçin ömeri koyalımız? Hazırgını mı? 93'lü yemine 298 0222 93'lü Narka 18 bin dolar. 4 yaş 2 bin dolar. Hasan Baydi. Telefon rakamlarımızı 94'lü yemine 668 11 10'dur. Kısıkan okalarımızı tavsiye veririz. Biye koçmayın. Koç geldiği normal. Qorabayir shozlariga 3000 dollar, 1.5 yashar. O'rta holat. Tarbiyalasa zo'r usnar chiqadi. Bozor qancha qildi shu? 2.5 ming. 2.5 ming qildi. Manzillari hurmatli obunachilar Toshkent viloyati Buka tumanida joylashgan bularning joylari. Hani videolarını adını alıp kursatı veririz. Ne için ömür koyalımız? 99'lik. 99'lik. 301. 301. 89, 89. 89, 89. Tane de böyle nömeriz. Altı yaşar. 3.5 mi soralı attı. Telefon 93'li 172 61 12. Aha. Boyun balandligi neçə? 165. 165. Atı görəydi. Katta balanın maşinasından yana. Narxı neçə sorasız? 4000 sorarız. 4000 dollar. Yaşçı? 3 yaşar burada. 3 yaşar. 3 yaşar. Narxı 4000 dolar. Balandligi necha aka? 160. Dog'i yo'q. Mana sizlarga. Haqiqiy original. Necha nomer qo'yamiz, tog'a? 97 li 406 03 31 ana hurmatli obunachilar qiziqqan ukalarimiz qarsillatib qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Otlar juda ham ko'p. Biz eng arzoniga boramiz. Nech pul bo'ldi bu? Qancha so'rayapsizlar? Salom. 12 dan kam bor. Aska. 12 dan kam bor. Bozor qildi, bozor. 20 million bo'lib, 10 dan. Bozor 20 million qildi, 10 dan. Bular boqmadi. Kelasi tasvir, yettasi qancha? Nechi nomer qo'yamiz? 90-lik. 90-lik. 133. 133. 2762. 2762. Mana o'rta. Nurafson. Salam, tog'a. Qalaysiz? Yaxshi. Tog'a, imindan shu nechmi, tog'a? 70.
7 kami var. 7 milyon kami var. Bu dünyanın egesi mi lan? İyi. Gel olan içine. İyi. Egesi lan 7 milyon. Bülen hiç mi? Aha. 8 yani it vurdu bana. Bana. Bir adana. Zot gidi geldi. Puş. Bir. 14 milyon. 14 milyon. Puş. Aha. Basılgan. 14 milyon. Mahmut ol. Bulturgi. 5 kaşka. 8,5 milyon kamı var. Toruktor. Aha. Toruktor. 7 milyonsun kamı var. Mahmut 3'te toy 8 milyondan kamı var. Bana. Böyle. Top, buru, para. 8 milyondan kamı var. Aha. Aynen. Bu da yangi partiya? Yangi partiya. Qorona bola biya 20 milyon kami bor. Mamo biya, yakka biya 15 milyon, jiron biya 16 milyon kami. Kami. Bular boqmalar? Boqmalar. Qisirdi, bolasi bor. Qochmagan. Mana o'rtoqlar, yangi partiyamiz kelgan. Xohlasa bu inson bilan ada ko'rib olamiz, videolarni chiqaramiz inshaalloh. Yoqtirsangiz, qo'ng'iroq qilib bog'lanishingiz mumkin. Telefon raqamlari 94-651-651 29-23 raqamiga qo'ng'iroq qilsangiz, manzil Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'ro ot bozori shunday yonida, mana shu buyoq burchakda otxonalar bor. Bozorda sifatli otlar juda ham ko'p. Biz video roligimiz yakunlaymiz, endi navbat fermalarga yo'l olamiz. Bugün şunaqa zor videolar chiqadi, inshaalloh va'da beramiz, ko'rib maza qilib. Faqat sizlardan so'raladigan va iltimos qiladigan narsamiz bitta like, podpisatsiya. Tamam. Sog' salomat bo'linglar, hurmatli obunachilar.